Uzdal PHP darsiga 11 qism PHP funksiya. Funksiya haqida. PHP ning haqiqiy amaliy kuchi dal uning funksiya iqtidoridan kelgan. PHP funksiya deganimiz har qanday ehtiyojli o'rinda ijro bo'lgan ma'lum bir alohida iqtidorni hozirlagan kod bo'ligi hisoblanadi. PHP ning o'zida 700 dan ortiq ikki qism funksiyalar belgilangan. Bu ikki qism funksiyalarni bevosita ishlatalaymiz. Biz bu darsimizda o'zimizning funksiyasini yozishni o'rganamiz. İkinci funksiyani qurish. Barliq funksiyalar function, ondan keyin mana inglizcha function bo'lsa, anki mana bu tırnaq ichiga ilingan holatdagi ma'qul alqiliq so'z bilan boshlandi. Funksiyaga ism qo'yish, ism funksiyadan aks ettirish kerak. Ondan keyin o'tir tırnaq ichiga ilingan qismi funksiya kodi hisoblandi. Uchinchi funksiyaga soliq uchur qo'shish. Agar har qancha holatdagi qiymat olgan funksiyani amalga oshirmoqchi bo'lsak, soliq uchur qo'shish orqali amalga oshiramiz. Soliq uchur mana bu tırnaq orqali belgilandi. Funksiyani yana qaytish qiymati qilib ishlatish bo'ldi. Masalan, 16 qo'shilgan 1/17 degan shu qiymatni qaytish qiymati orqali mana hisoblash ifodasini chiqarib Masalan, amaliy misol qaraydigan bo'lsak, mana birinchi misolda masalan hello world, my name is David Young. That's right, David Young is my name degan mana bu birinchi funksiya qaraydigan bo'lsak, mana funksiyaniki mana bu yer funksiya mayadagi mana bu iko qismidagi shu David Young degan mazmunni biz ko'rsatib yani ma funksiyaning mazmun bo'liki, anki ma funksiyaga aniqlab berilgan qismi. Anki buni yetkazib ishlatgan vaqtda mayada masalan write my name ma tirnaqchiga ma bu dal mushadagi ma funksiyani yetkazib ishlatdi. Buning mazmuni ma bo'ldi. Shunga bu yerda ko'ringan mazmun ma bu aralashadi keldi. Ma ikkinchi misol qaraydigan bo'lsak, buningdimi shu write my name anki mayaga ma if name deb oldida qiymat bergan, mayaga if name deb qiymat berdik. Bu yerda ma funksiyani ishlatdi. Ma funksiyadagi ma if name ning o'rniga ma David ni ishlatdi. Demak, bu yerda ko'rsatilgan qiymati bu yerda bizga David oxirga Young qo'shildi. Andan keyin Young qurayotgan holatda, masalan David Young, Mike Young, John Young deb ma'qulatni ko'rsatib berdi. Andan keyin ma uchinchi misol qaraydigan bo'lsak, buningda ma bu ikki qiymatni ishlatgan. Buning birisi ism, yana birisi punctuation deb mayadagi oqidagi tinish belgisini ishlatgan. Masalan, ma funksiyaga nisbatan ma David degan qiymat mana o'rniga keldi. Bu qiymat bergan vaqtda maya keldi. Oqidan Young degan ism chiqdi. Mayada bir bo'shliq bor. Andan keyin ma bu ikkinchi qiymati mana o'rniga keldi. Bu qiymat mayaga tushib, shuning bilan ma'qul qiymatni olganda ama bu bularning familiyasi o'xshash, ancak aqlli tinish belgilari o'xshamagan, oldingi mazmun o'xshagan holatdagi ma'qul mazmun chiqdi. Endi men 4-chi misol qaraydigan bo'lsak, buningda masalan at degan funksiyani belgilagan bo'lsak, buningda x va 2 qiymatni bergan. Mayadagi total degani buningki yig'indisi. Yig'indisi deganimiz bu x qo'shilgan y, anandagi return total bularningki bu x ning yig'indisini hisobda shu mayadagi berilgan ikki qiymatniki yig'indisini ko'rsatib bergan funksiyani mayad belgilab oldik. Anki biz mayada 16 da qo'shilgan 1 bo'ldi mayada. 16 ga 1 ni qo'shsak 17 chiqqan bo'lsa, masalan qiymatni o'zgartsak, mana 26 qilgan bo'lsam, mana 26 qilib mayad qiymatni o'zgartib kelgandan keyin bir qo'shilgan 26 ning qiymati necha bo'ldi deganda, mayad 27.